Ular qayerga ekan? Ana ingliz. Anavi ingliz anavi. Bu tomon ham? Bozor, bozorga ishlaydi, anavachi. Ha. Qarog'mi? Ha, otam. Do'koni bor. Do'koni bor, bu tarafda. Bu tomoni qayerga ekan? Shavkat, Shavkat. Bolam o'zi Shavkat ham oldinda o'ynardi. Ingliz qubur. Записка. Buni hammasini qo'yasizmi yo ter-ter olasizmi? Qo'yamiz, polni. Tam inglizdan. Inglizdan sahip chiqqan. Shu sahip. O'yna degan. Ancha. Bir yoshli. Cho'kdi. Muzbadan. Cho'kdi. Porter haydaydi. Ha, uni taniyman. Ha, ha, maydaroq mana. 5-6 bo'ldi. Diego Toyazna biladi-da. Inglizcha biladi. Shu ketganida kelmadi, shu Moskvaga. Kelib ketdi. Ana ketdimi? Bizni bir yoshda ketdi, Kamazdan ketdimi Otabek? Otabek. Yoshdan so'z bo'ldi. Ata o'tolmaydi. Masalan, o'z kitob bilmayman, befuqaro. Eshitdim, через Turkiya, через Belarusya. Ishmi shu ko'zimga lekin kerak. Shuning uchun ham o'tdi. Bir turmasam bo'lmaydi. Yomon og'ridi. Zaran endi finalda o'ynaydi o'zi. Finalga tushadi, bundan ro'g'ni Kim o'ynadimi? O'ynadi. Keldirdi, urdi. Shu bachcha inglizdanmi o'ynab chiqdi, o'qimaydi. Ular inglizdan o'qimaydi. Ular katta mayda bachalar, mayda bachalar kelsin o'ynaysin. Chunki o'ynab chiqdi-da bu o'yinni komsomolda. Ancha bachalar. Ha. Ya Alam aka ham o'ynab chiqdi. Ancha bachalar. U ham o'ynab chiqdi. Yana unaqa bachalardan. Kim? Farruxmi? Chapda turgan bular. O'xshay tuzish. Kim o'g'lim, kim? G'alati tayyor bo'lar, to'p o'ynaydi. Oz kelamiz. Qizida Akbar o'ynaydimi? Birinchi otadimi? Ha? O sherga to'n kiyib kelgan. Ha, sher, o sherga. Ha, o'sha kishimi? Taniyman ularni yaxshi. Sherali degan otasi. Sherali. Semiz otadi. Semiz ko'zli. Birinchi otadi. Nima qisqa qillar, zo'r bo'lar. Partiya bo'lyapti. Bundayroq komandani Nega bachchalar keladimi?